Bani Sa'd yurtida sut ona. Sa'd ibn Bakr qabilasi Makka atrofida obro' e'tibori va jo'mardligi bilan tanilgan edi. Odamlari insofli, havosi va suvi toza, zabonlari ham begona so'zlar aralashmagan asl arabcha edi. Shu sababdan Makkaning boy oilalari yangi tug'ilgan chaqaloqlarini Sa'd ibn Bakr qabilasiga jo'natardilar. Bolalar bu qabila ayollarining sutlari bilan quvvatlanishar. Gaplashishni ham o'sha yerda o'rganishar. Makkada o'sgan bolalarga qaraganda sog'lom va baquvvat bo'lishar edi. Qabila ayollari yilda 2 marotaba Makkaga borishar. Nasl nasabli oilalarning bolalarini olib qishloqlariga qaytishar. Ularni emizganlari uchun olgan haq va hadiyalari oila tirikchiligiga ko'mak bo'lar edi. Fil voqeasidan 3 oy o'tgach, qabila ayollari odatdagidek erta tongda yo'lga chiqishga kelishdilar. Kun chiqmasdan yo'l boshida yig'ildilar. Ayol, erkak bir guruhni tashkil qildi. Emizish muddati tugagan bolalar o'z ko'kaldoshlari, do'stlari bilan xayrlashdilar. Onalari bag'riga qaytish quvonchi hamda do'stu birodarlaridan ajralish istirobi ularni hayajonga solgan edi. Sut emizgan onalar bolalarni ota-onalari qo'liga topshirgach oladigan haq va sovg'a salomlarini hisoblashar. Boshqa jihatdan esa 2 yil mobaynida o'zlari emizgan bolalaridan ayrilish istirobini ham his etishar edi. Balki ayriliq boshqa hech ko'rishmaslik ma'nosida abadiy ayriliq bo'lar. Holbuki onalar ular uchun ming xil aziyat chekkan. Norasidalar og'riganda birga dardini tortganlar, kechalari shirin uyqularini buzib, go'daklar boshida necha-necha tonglarni bedor ottirib, tuni bo'yi ularga alla aytib chiqqanlar. U yosh chiqishiga quyosh chiqishiga juda oz vaqt qolganda edi. Yuringlar ey Bani Sa'd xalqi, bo'lmasa hech kech qolasizlar degan ovoz eshitildi. Qisqa bir vidolashuvdan so'ng bolalarni qo'llaridan tutib quloqlariga qulochlariga olib ko'tarib, ba'zilarini eshak yoki tuyaning ustiga o'tkazib yo'lga chiqdilar. Kech qolmanglar. Onajon kutamiz. Bizni unutma, Shayba. Yana ko'rishamiz, Hamzala. Yaxshi qolinglar, Fatima degan ovozlar eshitilardi. Ko'zlar namlanib, yosh aylana boshlardi. Karvon chang ko'tarib olg'a borar ekan, zaif bir eshak sekin yurib orqada qola boshladi. Eshak egalari qancha qistamasinlar, borgan sari karvon bilan oradagi masofa uzayar edi. Halima tezroq yurgiz buningni, dedi qo'shnisi. Halima kuchsiz va qari hayvonning yelkasiga hala cho'pni 1-2 marta niqtadi. Eshak qadamini bir oz tezlatdi-yu, lekin sal o'tmay yana avvalgi holiga tushib qoldi. Halima dugonalaridan orqada qolishni hech istamasdi, chunki erta borganlar tez ishni bitirardi. Makkada Halima kelsin, bolamizni unga beramiz deb hech kimning ko'zi uchib turgani yo'q. Albatta, vaqtli borganlar o'zlari xohlagan oilaning bolasini olib, ko'proq pul qo'lga kiritadilar. Kechikkanlar bola topolmay qaytishlari ehtimoli ham bor edi. Bugun eshagimizning fe'li aynib qoldimi, Halima? Har kuni shunday emasmidi, Xoris? Axir u qarib qoldi-ku, tobora quvvati ketmoqda. Lekin boshqa kunlar
bunchalik emasdi, balki kasaldir. Shunaqaga o'xshaydi. Harrisning oilasi orqada qolganini ko'rib, sheriklari uni kutib turibdi. Ular yetib kelishganda savolga tutishdi. Bugun juda orqada qoldinglar, Harris. Eshakni yurgizolmayapmiz. Bu ketishda juda kech qolasizlar. Shunaqaga o'xshaydi. Harris qo'lidagi xachob bilan eshakni urdi. O'ldirsang ham shu ketishda ketaveraman deydi ya jonivor. Yukini yengillashtirish kerak edi. Bolani eshakning ustidan tushirib quchog'iga oldi. Usti yengillashgan eshak endi tez yurishi lozim edi. Biroq bu tadbir ham uni yurishini tezlashtirmadi. Halima, bu eshak boshimizga balo bo'ladi shekilli. Yetolmaymiz, bizga balo qolmaydi. Shunday bo'ladiganga o'xshaydi. Qara, odamlar bizdan rosa uzoqlashib ketdilar. Juda orqada qolib ketdik. Ish qilib bolasiz qaytmaylikda. Halima ko'ksini ushladi. Bola topsak ham emizdiradigan sutim yo'q demoqchi bo'ldi, ammo ayta olmadi. Agar bola topsalar nima bo'ladi? Halimaning hozirdan unga rahmi kela boshladi. Sho'rlik go'dakni to'ydirmasdan turib qanday qilib pul oladi? Lekin qo'lidan nima ham kelardi? Sutga baraka berish uning qo'lida emasdi. Yomg'irni ham yog'dira olmasdi. Mavsum esa tobora quruqlashib boryapti. Haftalar bo'yi yomg'ir yog'maydi. Qurg'oqchilik bois oziq-ovqat kamayib ketgan. Binobarin Halima ham qornini zo'rg'a to'yg'izar edi. Shu sababli ko'kragida sut ham kam edi. O'zining o'g'liga yetmaydigan sut qanday qilib emikdosh bolaga yetadi? Ammo tirikchilik vajhidan bu yumushni davom ettirishga majbur. To'g'ri, bir tuyalari ham bor. Ertalab uydan och chiqib ketadi. Kechqurun uyga yana och qaytadi. Yemish yo'q. Oqshom tuyadan ozgina sut sog'iladi. U ham o'zining bolasini zo'rg'a to'ydiradi. Makkaga kelganlarida dugonalari allaqachon ishlarini bitirgan edilar. Barchasi nasli nasabi baland oilalarning bolalarini olishgan. Mubaygina pulga ham ega bo'lishgan edi. Kech qolding, Halima. Shunday bo'ldi. Nimayam qilardik? Halima kech qolganidan siqilgan edi. Darhol mahallalarni aylanib emizgani bola topishga kirishdi. Eri o'g'li Abdulloh bilan birga bir joyda kutib turadigan bo'ldilar. Ka'baga yo'naldi. Duch kelgan odamdan so'rayverdi. Bu yerlarda emizdiradigan bolasi bor oila yo'qmi? Ka'baning soyasida o'tirgan bir cholni ko'rsatdilar. Anavi o'tirgan odam Abdulmuttalib, nevarasiga sut ona qidirayotgan edi. So'rab ko'rchi, dedilar. Halima Abdulmuttalibga yaqinlashdi. Emizish uchun bola qidirayotgan edim, dedi. Qaysi qabiladansan, qizim? Sa'd ibn Bakr qabilasidanman. Haris ibn Abdulluzzoning xotiniman. Bir yetim bola bor. Uni senga beraman. Umid qilamanki, undan yaxshiliklar ko'rasan. Halimaning yuzi o'zgardi. Yetimmi? Ha, yetim. Unday bo'lsa boshqa bir bola qidirayin, deb nari ketdi. Yetim uchun necha pul ham berardilar, deb o'yladi ichida. Bolaning qornini to'yg'azishi uchun avval o'zining qornini to'yg'izmog'i lozim. Tomoqdan biror narsa o'tmasa, ko'krakdan nima ham chiqardi? Yetim uchun berilgan pul uni ta'minlay olmasdi. Aylandi, mahallalarni kezdi, bolasi bor deyilgan uylarni eshiklarini birma-bir taqillatdi. Birinchi eshik ochildi. Zaifa qoracha ayol chiqdi. Emizdirgani bola qidiryapman. Bolangiz bor ekan, deb eshitdim. Uy egasi boshqaga bermoqchimiz, deb ichkariga qaytib kirib ketdi. Boshqa biri esa yarim soat avval olib ketishdi, dedi. Halima shu asnoda bir necha uyni surishtirib chiqdi. Boy oilalar bolalarini unga bergilari kelmadi. Ba'zilari berib bo'lishibdi. Faqirlarnikini esa Halima olmadi. Eng oxirgi eshikni ham taqillatdi. Eshikni ochgan ayol, "O'zingning bolang bormi?" deb so'rab qoldi. "Bor. Suting uni to'ydira olayaptimi?" Halima javob bermadi.
Hay to'y der yaptı deb yolg'on gapirishga uyaldi. Boshini egdi, uydan uzoqlashdi. Halima mag'lub bo'lgan edi. İlk uchragan bolani yetim ekan deb olmadi. Ba'zilar bolalarini bermadi. Ba'zilari boshqalariga berib bo'lgan edi. Xullas barcha eshiklar unga yopiq edi. Go'yo ilk bolani yetim degani uchun intiqom olishayotgandek. Borib eshagini yaxshilab urgisi keldi. Alamini eshakdan olmoqchi bo'ldi. Tez-tez yurib eri bilan bolasi kutib turgan joyga bordi. Quyosh botish arafasida edi. Nima bo'ldi? Dedi eri Haris. Bir yetimdan boshqa bola yo'q, qolganlarni o'rtoqlarim olib bo'lishibdi. Demak, bu yil nasibamiz kesilibdi-da. Shundayga o'xshaydi. Faqirlarning pul beradigan ahvoli yo'q. Boylarda bola qolmabdi. Bolasi bor, boshqalari esa menga berishni istamadilar. Halima bu gaplarni aytar ekan ko'zlari yoshlandi. Ustimdan kuldilar degan so'zni ayta olmasa ham ko'zlaridagi yoshdan shu ma'noni o'qsa bo'lardi. Yo 6 oy o'tishini kutamiz, yo o'sha yetimchani olamiz. Sen nima deysan, Halima? Dugonalarim bittadan bola bilan qaytayotganda men bolasiz ketishni istamayman. Ammo bir yetim uchun berilajak ozgina pul bizga yetarmidi? Bir qarorga kela olmayapman. Lekin boshqa bir qarorim bor. Shunday qaror ekan. Qanday qaror ekan? Shu ko'r bo'lgur eshakni o'lguncha urish, Aris. Eshakni ursang darrov bir bola olib kelib berishlarini bilsam, birgalashib urardik. Halima o'ylanib qoldi. Ha, albatta. Eshakni urganimiz bilan hech kim bizga bola keltirib bermaydi. Yetim bola uchun nima berar ekanlar? So'ramadim. Yetim ekanini eshitiboq, kim ham bor ediki, biror narsa bersa deya nari ketdim. O'ylanib qoldilar. Eshak u yoqdan bu yoqqa yurib, cho'qirtaklarni yeb, bir amallab qornini aldab turar edi. Tezroq bir qarorga kelaylik, Halima, shom tushay deb qoldi. Sening fikring qanday, Haris? Men aniq bir narsa ayta olmayman. O'zing nima xohlasang shuni qil. Bo'lmasa men bu yetimni olsammikan? Bolasiz qaytishdan uyalyapman. Bilganingni qil. Balki bir yetimni olganimiz tufayli uyimizga baraka kelar. Halima so'zni cho'zib o'tirmasdan o'rnidan turdi va Ka'baga qarab ketdi. Abdulmuttalib ketma-ket kelayotgan ayollardan hech birining nevarasini emizishga rozi bo'lmayotganligidan xafa edi. Kelayotgan ayollar bolaning yetim ekanligini eshitgach qaytib ketishar, hatto sut haqi qancha bo'lishini ham so'ramas edilar. Balki bunda bir hikmat bordir deb o'ziga tasalli berardi. Aslida bolaning yetim ekanligini aytmasa ham bo'lardi, ammo so'z boshlashi bilan xuddi o'rgatib qo'yilgandek bolaning yetim ekanligini aytib yuborar edi. Go'yo ichidan kelayotgan bir nido ulug' qudrat egasining bu bolani faqat munosib sut onaga berish lozim, undan boshqasi olmasligi kerak degan da'vatini takrorlayotgandek edi. Haq masalasi aslida unchalik muhim emasdi. Hech kim Abdulmuttalib sut onaga yetarli haq bermaydi deya olmasdi. Go'dakning otasi bo'lmasa ham bobosi bor edi axir. Bir bolaning hali tug'ilmasidan oldin otasidan ajralib qolishi esa bola uchun ayb yoki nuqson emas edi. Binobarin, bola sifatida nevarasining hech qanday aybi yo'q edi. Ko'rganlarni hayratda qoldiradigan darajada husnli edi u. Dunyoning butun bobolari nabiralariga ko'ra bir safga tizilsa, safning eng boshida ham mutlaqo eng boshida Makkaning hokimi Qurayshning raisi Abdulmuttalib turgan bo'lardi. Bu jihatdan
Abdulmuttalibga ayni darajaga teng keladigan hech bir shaxs mavjud emas. Mavjud desa aql bovar qilmas edi. Nevarasiga tikilgan sari Abdulmuttalibning qalbi bo'lakcha bir mehr muhabbat hislariga to'lib toshar. Ichidagi bir nido bu bola o'xshashi yo'q. Buyuk inson bo'lajak der edi. Ba'zan Abdulmuttalib Ka'baning devoriga suyanib o'ylar. Kechasini kunduziga qo'shgan bu bolani bunchalik sevishining sababini axtarar. Acaba keksaligim tufayli iroda zaifligiga duchor bo'ldimmi? Der, ammo bunday fikrni hazm qilolmas edi. Chunki Muhammaddan boshqa ham o'zga o'g'il qizlaridan bir necha nevaralari bor edi. Ularni ham jon dilidan sevardi. Biroq Muhammadga kelganda unga bo'lgan sevgisini til bilan ta'riflashning sira iloji yo'q edi. Go'yoki bu boladagi go'zallik, shirinlik, ko'ngilga yaqinlikni tillar, hatto dillar ta'rif etolmaydigandek. Uning yetim ekani rost, biroq ota-onasi bor bolalardan kam joyi ham yo'q. Ular uchun qancha haq berilsa, Muhammad uchun ham ulardan kam berilmaydi. Abdulmuttalibning xasisligini kim ko'ribdi? Har tarafda yaylovda insonlarni tog' boshlarida hayvonlarni to'ydirardi. Degan shuhrat topgan dasturxonidagi mehmonning keti uzilmagan Abdulmuttalib Muhammadning sut ona haqqini berishdan qocharmidi? Ammo kelgan har ayol bolaning yetim ekanini eshitiboq hech nima demay qaytib ketishlarida albatta bir hikmat bordir. Ehtimolki, ulug' Alloh bu ayollarni o'zining oliy hukmi ila orqaga qaytarayotgandir. Muhammadiga loyiq bo'lgan sut onaning kelishi uchun kuttirayotgandir. Ora sira Abdulmuttalibning ko'ngli mavloga yo'nalib, Allohim, mening bu yetimchamga eng shafqatli, eng pok ko'ngilli sut ona yubor. Yaramasini orqaga qaytar deya yolvorardi. Bu orada Halimaning qaytib kelayotganini ko'rib, ko'ngli joyiga tushdi. Bola qayerda? Abdulmuttalib kulimsiragancha o'rnidan turdi. Ortimdan yur dedi. Halima Abdulmuttalibning orqasidan yurdi. Go'zal bir ayol. Xush keldingiz otajon, xush keldingiz opajon deya ularni kutib oldi. Halima uyga kirganida totli bir hidni tuydi. Bunday atirni u hech hidlamagan edi. Qabilada ham har bir ayol o'ziga atir separdi, ammo bu atirni na Halima na qabilaning boshqa ayollari bilishardi. Uyining bir burchagida emizikli go'dak yotardi. Tagiga yashil ipak mato to'shalgan chaqaloq esa oq jun matoga o'ralgan bo'lib shirin uyquda yotar edi. Ta'rifga sig'mas darajada chiroyli edi u. Halimaning yuragi jiz etdi. Malaklar kabi go'zal bo'lgan bu chaqaloqni emizish uchun onasidan olsa-yu, biroq uni to'ydira olmasa, och qoldirsa, achinarli bir hol edi bu. Uyda o'z bolasi xursand bo'lib qachon to'ygan ediki, necha oylar davomida o'g'lining og'ziga sutsiz aldamchi mammalar kirib chiqayotganini eslash uning ko'nglini bezovta qildi da, endi qiynalish navbati bu go'dakka keldimi deb o'ylab ichidan ezildi. Shu yoshda tul qolgan yoshgina xonimga qaradi. Keyin ota yuzini ko'rmasdan yetim qolgan chaqaloqqa tikildi. Yana yuragi jiz etdi. Abdulmuttalib, qizim, bu ayol Sa'd ibn Bakr qabilasidan, ismi Halima dedi.
Omina kelgan bu ayolning sut ona ekanini fahmladi. Halimaning ortiqcha vaqti yo'q edi. Uxlayotgan chaqaloqni ko'tarib olish uchun engashdi. Shu vaqt chaqaloq uyg'onib Halimaga boqdi. Halima bu nigohning to yuragiga qadar borib yetganini his qildi. Bir onda butun vujudi shafqat va marhamat tuyg'usi qopladi. Endi hech narsa bermasalar ham bu bolani olmasdan keta olmasdi. Dugonalarning bu bolani ko'rmay ketganliklarini o'ylarkan sevinchdan titrab ketdi. Uni ko'rgan har qaysi sut ona darrov yopishsa yopishardiki, tashlab ketishi amri mahol edi. Yoniga o'tirdi, avaylab quchog'iga oldi. Suti qurigan mammalarini chiqarib, bolaning gul kurtaklariga o'xshash dudoqlariga tekkizgisi keldi. O'ng mammasini go'dakning og'ziga tutdi. Shu onda Halima hayratga tushdi. Ko'ksida totli bir rohatlanishni sezdi. Yoqimli tuyg'u edi bu. Sut kelayotganini bildiruvchi his edi bu. Darhaqiqat chaqaloq uni ema boshladi. Halima ko'kragining sutga to'lganini, ayniqsa shunday sharoitda sutga to'lganiga hech aqli bovar qilmasdi. O'zi kabi boshqa xotinlarning ham sutlari yo'q edi. Tizzalarida yotgan bolasi bir kuni bu sutsiz mammalariga ancha andarmon bo'lgach, ochlikdan yig'iga tushgan Halima ham ko'z yosh to'kib unga jo'r bo'lgan edi. Dunyoga keltirib, ammo qornini to'ydirolmagan bolasi uchun mo'l-mo'l yosh to'kkandi bu ko'zlar o'shanda. Ajabo, endi ana shu mammalar sutga to'ldi. Quchog'idagi bola sutga zor bu mammadan to'yib-to'yib emardi. Go'dak bir oz emgandan so'ng Halima mammasini tortdi. Bolani yana bag'riga bosib boshqa mammani berdi. Ammo chaqaloqning dudoqlari yopildi va mammani emmadi. Har qancha urinsa-da emmadi. Takror o'ng mammasini tutgan edi, oldi, ema boshladi. Vaqt ziq edi. Ortiq kechikmaslik lozim edi. Endi men ketishim kerak deya bolani quchog'idan qo'ymagan holda o'rnidan turdi. Abdulmuttalib, "Bolamni olasanmi, ey Halima?" dedi. "Olaman. Endi u mening bolam." "Juda yaxshi. Faqat shuni yaxshi bilginki, biz bolamizning sut haqqini boshqa oilalar beradigan haqdan kam bermaymiz. Ortiqcharoq berishga harakat qilamiz. Umidvormizki, bolamning hurmatiga xonadoningizga barakot yog'adi. Faqat sendan iltimosimiz, bolamga o'z farzanding kabi yaxshi bo'l. Yaxshi qara." Halima Ominaga qaradi. Har bir ona kabi bolasidan ayrilish g'ami uning ham yuzidan bilinib turar. Ko'nglini to'ldirgan qadarga ko'zlaridan oqayotgan yoshlar yosh bo'layotgan edi. Bolasini so'nggi marta bag'riga bosib hidlagach, gul yuzlaridan to'yib o'pgan Halimaning qo'liga tutarkan, "Bolam," deya Halimaning ham ko'zlari yoshlandi. Birgina farzandidan tug'ilmasdan burun yetim qolgan bolasidan ayrilmoq osonmi? Bu onaga tasalli berish lozim edi. "Xavotir olma, singlim. Unga o'z bolamday qarayman. Menga ishonaver," dedi Halima. Eshikdan chiqar ekan to'xtadi, Ominaga qarab. "U atirdan menga ham biroz ber." "Qaysi atirdan?" "Bolangga sepgan atirdan. Qasam ichamanki, bunday hidni hali Sa'd ibn Bakr qabilasidagilar hidlamaganlar. Bersang sepib hidlab yurardim." Omina ko'zlariga kelgan bir ikki tomchi yoshni yashirib o'tirmadi. Xafif, g'amgin tovushla, "U mening bolamning hididir. Unga atir sepmasangiz ham bo'ladi," dedi va endi oylab ko'rolmaydigan bolasini takror hidlab
Xayr bo'lmasa, sizlarni Allohga amonat etdim, dedi. Haris Halimani kuzatgach, yonida qolgan Abdullohni ovutmoq uchun xayoliga kelgan har chorani qo'llab ko'rdi. Ammo qorni och bolani sutdan boshqa hech narsa bilan tinchitib bo'lmasligini juda yaxshi bilardi. Yana shuni ham yaxshi bilardiki, Halimaning mammalaridagi yolg'iz Abdullohga yetmayotgan sut endi ikki bolani och qoldirishi aniq edi. U sho'rlik bolaning yetimligi yetmagandek, uni yana ochlik ham kutmoqda va bir dard ikki bo'lishi turgan gap edi. Hammasiga qarab yo'qchilik, qurg'oqchilik sabab edi. Bu ikki sabab bir bo'lib o'g'lini to'ydirishdan ojiz bo'lgan bir ayolni emizishga, bola qidirishga majbur qildi. Avvallari saharga qadar bir bolaning faryodi ila uyg'ongan oila endi uyqudan tamoman voz kechadigan bo'ldi. Boshlariga tor kelgan dunyo mukammal bir zindon holiga aylanadigan bo'ldi. Quyosh botmoq uchun ufqqa narvon qo'ygan ham ediki, Halima bola bilan quchoqlagan holda qaytib keldi. Yuzida mamnunlik alomatlari bor edi. Haris bu mamnuniyatni savdoning yaxshi bo'lganligidan deb bildi. Xursand ko'rinasan, Halima. Ha, xursandman, chunki gul yuzli bir bola bilan kelyapman. Haris gul yuzli bo'lish qorin to'ydirmaydi-ku degandek boqdi. Ammo avval bolani bir ko'rchi, dedi Halima va go'dakning yuzini ochdi. Yurgakda yotgan chaqaloqning haqiqatan bir bola ekanligiga ko'zlari ishonmadi. Harisning ta'rifga sig'maydigan darajada totli bir bo'y taralardi undan. Halima o'tirdi. O'ng mamma yana Muhammadning gul dudoqlariga o'rnashdi. Chap mamma Abdullohga berildi. Abdulloh ilk emishdayoq og'zini to'ldirgan va tug'ilganidan beri o'zi zor bo'lgan ona sutini to'yib-to'yib ema boshladi. Ko'p o'tmay ikkala bola ham uyquga ketdilar. Haris ko'rib ishonmagan bu holni hayratda tomosha qilardi. Abdullohni va bu go'dakni to'ydirayotgan bu qadar mo'l sut qayerdan kelayotir? Endi navbat o'zlariga keldi. Har bir oila singari ular ham tuyalarini sog'ib sutini ichishga majbur edilar. Bir najot bo'lib qolar degan niyatda yelini qurib qaqshagan tuyaga yaqinlashdilar. Tuya emchaklari sutga to'la edi. Tuya me'yoridan ortiq darajada sut bor edi tuyada. Holbuki Haris bu qadar sutni o'ngida ham tushida ko'rsa ham rozi edi. Oylar mobaynida uyquga to'ymagan oila a'zolari bugun birinchi marta bemalol uxladilar. Abdulloh ilk marotaba yig'lamasdan uxladi. Halima uyqusini bo'lmasdan ertalabgacha uxlashning mazasini birinchi marta. Ertalab tuyasining mo'l-ko'l sut berganini ko'rib, Haris buning shunchaki bir tasodif emasligini fahmladi. Halima juda muborak, baraka keltiruvchi bir bola olib keldingda oilamizga, dedi. Qisqa muddatli oldi-berdidan so'ng Bani Sa'd qabilasi orqaga qaytdi. Halimaning eshagi yana qiynaydiganga o'xshardi. Ammo bu dafa chopqillab oldinga tushdi. Qabila xalqi orqaga qolib keta boshladi. Qabila ayollari bu safar Halimaga qarab qichqirdilar. Boshinga rahmat yog'sin, Halima, sal sekinroq yur. Halima dugonalaridan ayrilishni istamasdi. Biroq eshak to'xtamaslikka jazm qilgandek edi. Haris eshakning ipini tortib turib oldiga o'tdi va to'xtatdi.
Hamrohlari yetib kelgach qo'yib yuborilgan eshak yana chopqillab hammadan o'zib keta boshladi. Haris bu kechagi eshak emas shekilli dedilar qabiladoshlari. O'sha kechagi eshagimiz dedi Haris. Jonim, kecha sizlarni yo'llarda xunob qilgan eshak bugun poygaga chiqmagandir. Qaragin, poygada chopayotgandek. Otamning boshi haqqi aytamanki, bu kechagi eshakdir. Birisi so'zga aralashdi. Ha, bilib turibmiz kechagi eshak. Biroq bugun boshqacha bo'lib qolibdi. Bani Sa'd qabilasining yerlari qo'ldan ko'pdan beri suvsiz qurg'oq edi. Mol xol yeyishga o't topolmasdi. Qo'y va tuyalar yaylovga och ketsa yaylovdan yana och qaytardi. Qorinlari bo'mbo'sh, mammalari qup quruq edi. Halimaning mollari esa ham qorinlari to'q, ham yelinlari sutga to'lib qayta boshladi. Halimalar xonadoniga baraka kirgan edi. Qabila xalqi ham buni sezdi. Halima shu qatori bolalar ham Muhammadning kelishidan mamnun edilar. Bizning mollarimizni ham Halimaning mollari o'tlaydigan joyga o'tlatinglar deyishardi ular. Cho'ponlar hammasini bir joyda o'tlatyapmiz. Birgalashib olib borib, birga olib qaytyapmiz. Ammo nima bo'layotganini tushunolmayapmiz. Ularning hayvonlari to'yib to'q qaytayapti, bizniki och qaytayapti. Hayvonlarning o't yemasdan to'yib qolishi, yemish yemasdan turib sut berishi aql bovar qilmaydigan sirligicha qolayapti. Halima ba'zan bilib turib, ba'zan yonidan chiqarib, yodidan chiqarib, Abdulloh emadigan chap mamasini Muhammadga tutsa, Muhammadning gul dudoqlari darhol yopilar. Birodarimning haqqini ema olmayman, menga o'z mamamni ber degandek bo'lib, sevimli yuzini u yoqqa, bu yoqqa olib qochar edi. Bundan tashqari, Halima Muhammadning tagini bulg'ab qo'yganligini biror marta bilsin ko'rmadi. Kelgan kunlaridan beri ikki chaqaloq ham ertalabgacha uxlar, ona, ota va boshqalar bezovta bo'lishmas. Kechalari bolalari yig'lashmas edi. Janobi Mavlo Muhammadning bezovta bo'lmasligi uchun Abdullohni beshigini malakalarga tebrattirayotgandek edi. Halima, qiz qanday xushbo'y hid kelyapti. Vallohi, bu chaqaloqdan bir gap bor, deyishardi. Odamlar o'sha kuni Makkaga bora olgani birgalashib borganlar. Abdulmuttalibning nabirasini yetim deb olmaganlar uchun ming pushaymon bo'lishar edi. Kunlar Halimaning saodatli kunlari o'laroq o'ta boshladi. Muhammad komil inson bo'lib voyaga yetayotgan edi. 8 oyligidayoq gapira boshladi. Bir oy keyin esa bemalol gaplashadigan bo'ldi. 2 yoshdan o'tgach sutdan chiqib sog'lom, kuchli bir bola bo'ldi. Endi onasining bag'riga qaytish vaqti kelgan edi. Bir kuni ertalab birodari Abdulloh, opasi Shayma do'stlari bilan xayrlashdi va Sa'd ibn Bakr qabilasi yurtidan ayrildi. Halima va Haris bilan birga Makkaga ravona bo'ldilar. Onasi bobosiga yetishish payti kelgan edi. Ortidan unga ko'p qo'l silkib kuzatayotgan qardoshlarining ko'zlari yoshli edi. Ominaning o'g'liga yetishish o'ta hazin bir manzara edi. 2 oyligidayoq ajrashgan bolasining hasrati ancha yig'ilib qolgan edi. Halima va Haris uning 2 yil mobaynida kechirgan umrini
boshlaridan o'tgan g'aroyib hodisalarni aytib berdilar. Har tomonlama mamnun edilar. Muhammadning har kuni tinch uxlagani, yotog'ining doimo tozaligi, sut onasi va otasini aslo xafa qilmagani, qardoshlari bilan sira urushmaganligini Ominaga batafsil hikoya qilib berdilar. Biz Muhammadni o'z o'g'limizdek tarbiyaladik, bag'rimizga bosdik, sevdik dedilar. Chunki u tashrif buyurgach, uyimizga baraka yog'di, yuzimizga qon yugurdi, bolalarimizning, molxonlarimizning qorni to'ydi, xonadonimizda doimo totuvlik hukm surdi. Huzur halovatga yetishdik. Bilamizki, siz uning haqiqiy onasisiz. Bundan keyin Muhammad yoningizda qoladi. Ammo bizni o'ylantirib qo'ygan, hatto qo'rqitayotgan bir narsa bor. Nima ekan u? Deb so'radi Omina. Makka vabosi. Ominaning ko'zlari to'ldi. Haqiqatan ham shu kunlarda Makkada vabo illati tufayli ko'p odamlar, ayniqsa yosh bolalar qirilib ketayotgan edi. Bu vabo Muhammadga ham yuqishi ehtimoli bor edi. Vabo oldi olinmas o'lim bo'roni butun Makka ko'chalarida qattiq esmoqda, istagan eshikdan kirib duch kelganini yiqitmoqda. Hech kimning ko'z yoshiga qaramayotgandi. Har kuni, har ko'chada bir o'lim, vabo bo'roni Abdulmuttaliblar eshigini qachon taqillatishini, bu oila qachon qurbon berishini hech kim bilmaydi. Bir tarafta dunyoning yagona injusi Muhammad, boshqa tarafta o't o'rganday insonni o'rayotgan vabo. Bolam shu yerda qolsin, ushbu so'zni ayta olmadi Omina. Bilib turib jigar norasidasini tahlikaning quchog'iga otishga rozi qilolmadi ko'nglini. Chorasiz edi, hasratiga chidamoq, sog' qolsa bu balo daf bo'lgach ko'rishmoq umidida yana qaytib Halima bilan ketishga ruxsat berdi. Biroq 2 yillik chekkan hasratini o'g'lini faqatgina bir necha soat ko'rish bilan aritib bo'lmadi. Omina o'g'lining ustidagi ko'ylagini yechdi, yangisini kiydirdi. Asl maqsadi uning hidi terlari singan bu ko'ylakni olib qolib hidlab yurish, hasratini ketkazishga harakat qilish. Uyqusiz tunlarida oqqan ko'z yoshlarini bu ko'ylak ila artish edi. Ayriliq vaqti kelganda bolasiga: "Xayr, sog' omon yetib bor. Seni Allohga omonat etdim," dedi-da ko'zlari yoshlandi. Halimaning qo'lida ushlagancha orqasiga qayrilib qarab ketayotgan bolasiga tikilib qoldi. Ko'ngli uning orqasidan ketayotgandek edi. Ular ko'zdan g'oyib bo'lgach xonasiga kirdi, yig'ladi. To'yib bo'zlab yig'ladi. Oradan ko'p vaqt o'tmay qo'shni xonadondan yuksalgan bir faryod Makka vabosining yana bir ochiq eshik topganini, yana bir qurbon olganini, bir hayot shamini o'chirganini bildirdi. Qalbi orziqdi. Har narsaga qodir bo'lgan buyuk qudrat sohibiga duolar qildi. Niyozlar atadi. Bolasi bilan yana qayta ko'rishish tilagini ko'z yoshlariga yo'g'rilib yaratdi. Abdulmuttalib nabirasini ko'rib ko'zlariga ishonmadi. 2 yilda bunday baquvvat kelishgan bola bo'lishini o'ylamagan edi. Ammo Tom o'ylaganidek nevarasi go'zal edi.
Ayni choqda kelishi bilan ketishi bir bo'lgan Muhammadidan ayrilayotganidan dili qorong'i edi. Halimalarga yetarli darajada haq berildi. Vaholanki Halima butunlay haq olmaslikka ham rozi edi. Chunki u haqini har kuni olayotgan edi. Halima xonadonining barakasi ila qaytgach, uyda hamma xursand bo'ldi. Onasi, buvasi bilan bir kungina birga bo'lib, so'ngra ayriliq oqibatida shodlik va qayg'uni bir vaqtning o'zida his qilgan Muhammad ham 2 yil birga o'ynab kulgan og'aynilariga qo'shilib, ularning quchog'iga otildi. Halima bilan Haris bu bolaga ko'p qarzdor bo'lib qolganlarini, unga yanada mustahkamroq bog'langanliklarini his ettilar. Uylarining asl ustuni shu bola ekanini yana bir karra angladilar. Oradan bir muddat vaqt o'tdi. Bir kuni Abdulloh shoshilib uyga kirdi. Nihoyatda hayajonlangan, yuzida qo'rquv sharpasi bor edi. İki odam kelib Qurayshlik birodarimni ushlab olib yotqizdilar-da, ko'ksini yordilar deya oldi Bazur. Halima devonalarcha o'rnidan sakrab turdi. Haris tashqariga otildi. Shayma ham orqalaridan yugurdi. Qurayshlik birodar uning orqa tarafida yuzi so'lg'in holda tik turardi. Halima bora solib uni bag'riga bosdi. Nima bo'ldi bolam? Nega gul yuzing so'lg'in? Bolaning javobi ham qo'rqitdi, ham o'ylantirib qo'ydi. Oq kiyimli ikki odam keldi. Meni yerga yotqizib, ko'ksimni yordilar. Ko'ksimdan bir narsalarni chiqardilar. Mana bu shaytonning nasibasi bo'ladi deb nariga ottilar. Biri suv keltirib yuragimni o'sha suv bilan yuvdi. Keyin ko'ksimni berkittilar. Halima bu so'zlarni eshitar ekan yoqasini tutdi. Hech kim bu bolaning yolg'on so'zlashini xayoliga ham keltira olmasdi. Ammo uning na ustida, na turgan joyida qon izlari bor edi. Qayerda bo'ldi bu voqea, o'g'lim? Xuddi shu yerda. Halima yana atrofni qaradi. Hech narsadan nom nishon yo'q. Na nuqs, na qon, na suv, na shaytonning nasibasi deb otilgan narsa. Bolam, balki tush ko'rgandirsan, uxlayotgan edingmi? Yo'q, uxlamayotgan edim. Lekin bu tush ham emas, xayol ham emas. Halima Abdullohga qaradi. Senga kim aytdi bularni? Hech kim aytmadi. Men o'zim ko'rdim, ikkovining ham kiyimi oq edi. Haris, ko'ksingni och, ko'raylik, ko'rayinchi dedi. Muhammad ko'ksini ochdi. Bilinar bilinmas chiziqning borligi ma'lum bo'ldi. Qani, qayerga ketdi u odamlar? Birdan g'oyib bo'ldilar. Halimaning boshi egildi. Haris ham biror nima deya olmadi. Bu hodisa Halimani ham, Harisni ham hiylagina dovdiratib qo'ydi. Halima oqshomga qadar ichiga chiroq yoqsa yorishmay, ko'zlari g'amli o'y bosib yurdi. Harisning ham boshi egik edi. Hayotlari guldek yashnab kechayotgan paytda birdaniga bunday hodisaning sodir bo'lishi ko'ngilga xush yoqadigan narsa emas edi. Halima kechgacha Qurayshlik bolasini poyladi. Biror o'zgarish ko'ra olamanmi deya kuzatdi. U o'tgan voqeaning oqibati zararli bo'lib chiqishidan qo'rqardi. Ammo Muhammadning xatti-harakatlari ham, gap-so'zlari ham odatdagidek edi. Hamisha har doimgidek shirin-shirin so'zlashar, kular edi. Lekin Halimaning ichiga qurt tushgan edi. Mabodo yana o'shanday hol ro'y berib, boshiga bir falokat kelsa nima bo'ladi?
dardini Harisga aytdi. Haris ham shunday qo'rquv ichida ko'ngli bezovta ekanligini bildirdi. Birgalashib gaplashdilar, maslahatlashdilar. Barcha mulohazalar bularni bollarni hech bir ziyon zahmat yetkazmasdan onasi va buvasi qo'liga topshirishga borib taqalar edi. Holbuki Muhammad bu xonadonning saodat ustuni, barokat manbai edi. Qurg'oqchilik, ochlik shiddat bilan Sa'd ibn Bakr qabilasini zabtiga olar ekan, shu bolaning hurmati uchun bu oilaga baraka yog'ilar, o'zlari sezmaganlari holda to'qchilik, farovonlik ichida yashar edilar. U ketsa nima bo'ladi? Tuyalar yana hozirgidek mo'l-ko'l sut beraveradimi? Odamni xursand qiladigan darajada farovonlik bo'laverarmikan? Ko'zlarda yosh, yuzlarda xafalik soya solgan holda bir qarorga keldilar. Muhammad uyiga olib boriladi, onasiga topshiriladi. Bu qarorni eshitganlari zahoti Shayma bilan Abdulloh yurak bag'irlari orziqib ketganligini his qildilar. Kichkina Abdulloh hatto Qurayshlik birodar ketsa, hamma narsaning ham mazasi ketadi deb yubordi. Halima tuni bo'yi Muhammadning boshiga bir necha marta keldi. Bu o'yda so'nggi tunini o'tkazib bemalol uxlayotganini bolaning yoniga tiz cho'kdi. Uning mushki ambar bo'yi taralib turgan nafasini to'yib-to'yib iskadi. Endi bundan buyon bu xonada bunday hid taralmaydi. Endi emizish uchun har quchog'iga olganida, har ko'ksiga bosganida ko'ngli jannat bog'larida yurgandek hislarga to'lar edi. Bu gul yuzli bolaning tag'in och qolishini, tag'in kelib ko'ksini iskalashini har dafa alohida bir sog'inch bilan kutardi. Mamasini uning og'ziga tutar ekan ko'rguncha sevinchdan hayajonlanib titrardi. U emar ekan atrofini farishtalar o'rab olar yoxud o'zi nurlar olamiga g'arq bo'lar. Ruhi aql bovar qilmaydigan yuksakliklarda parvoz etar edi. Ajabo, kelajakda uning buyuk inson bo'lib yetishganini butun olam bilganida Halima hayot bo'larmikan? Uning atrofini o'rab olgan bu devorlar mushki ambar sepilganday totli bir hidga endi burkanmaydi. Ancha vaqtlar o'tgandan keyin ham uydagi hidning qanday hid ekanini so'ragan xotinlarga Halima bu Muhammadning hidi deb javob berardi. Ayollar esa aljirama, Muhammad yo'q-ku bu yerda deyishardi. Ammo Halima yolg'on gapirmas edi. Muhammadning nafasi, kiygan libosi, hatto uning qo'li tekkan bola soatlab gullar kabi bo'y taratardi. Muhammad qaysi bola bilan o'ynagan bo'lsa, o'sha bola bilan gaplashganlar "Sen bugun Muhammad bilan o'ynabsan-da" derdilar. Hatto ko'r odam yoniga yaqinlashgan bolaning Qurayshlik Muhammad ekanini payqardi. Bu hid hazrati odamdan beri dunyoga kelgan va qiyomatgacha olamga keladigan insonlar ichida faqat va faqat ungagina xos edi. Halima o'sha tun tonggacha uxlayolmay ko'p marotaba uyg'onib ketaverdi. Har uyg'onganida kelib Muhammadni hidlardi. Har safar ichi orziqib-orziqib ketardi. Har dafa ichida bir nimalar o'pirilib ketganini his qilardi. Halima bu kechaning uzayib ketishini, quyoshning sekin chiqishini, kechaning
Bu qimmatli mehmoni bu uyni yana bir oz muddat obod qilishini istardi. Uyni uni uyida mehmon qilish zavqini Halima yana bir oz totsin axir. Ammo aksincha tun tez tuga borayotgandek edi. Xo'rozlar quyoshning chiqishiga hozirlik ko'rayotganidan xabar bera boshlagan edi. Ortiq yota olmadi. Bolasining yoniga o'tirdi. Ayriliqning yaqinlashganini his qilgan ko'zlaridan yosh tomchilari to'kila boshladi. Xo'rozlar qichqira boshladi. Halimaning dardi ularga begona edi. To'xtamay ketma-ket qichqirishardi. Bu ovozlar shirin uyquda yotgan go'dakning oromini buzdi. U ko'zlarini ochdi. Qarasa tepasida enagasi o'tiribdi. İkki qo'lini cho'zib unga talpinarkan xiyol kulimsirab onajon dedi. Halima ortiq chiday olmadi. Gul yuzli shirin so'zli bolaginam deya bag'riga bosdi va xungrab yig'lab yubordi. Onajon nega yig'layapsiz? Chunki butun Makkaga tuqqan onangning oldiga ketasan. Bugun ajralishamiz jigarim, ammo sendan ajralish men uchun shu qadar og'riqki. O'rnidan turdi, kiyindi, yo'lga hozirlik ko'rildi. Aka-ukalar o'pishib xayrlashdilar. Qari kulrang eshak xizmatga hozirlandi, yo'lga chiqdilar. Silkinayotgan qo'llar, yoshlangan ko'zlar ortda qola boshladi. Tez-tez kelib tur, Muhammad. Seni juda ham sog'inamiz. Hech unutmaymiz. Ey qurashlik qardosh. Bu ovozlar anchagacha eshitilib turdi. Nihoyat ovozlar eshitilmay, silkinayotgan qo'llar ko'rinmay qoldi. Bir ozdan so'ng bir tepalikdan oshilgach, Sa'd ibn Bakr qabilasi ham ko'rinmay qoldi. Muhammad butunlayga ketayotgan edi, lekin koinot qadar teran bir poklik va samimiylik to'la qalbida bu qardoshlarga vafodorlik va mehr muhabbat bilan yo'g'rilgan tuyg'ular hamisha topilar edi. Makkaning yuqori mahallasiga yetib kelganlarida Halima bir muhim ish yuzasidan vaqtincha Muhammadni yolg'iz qoldirib ketdi. Ishini bitirib qaytib kelganida Muhammadni qidirib ketgan joyidan topa olmadi. Chapga o'nga qayrildi, ko'rinmadi. Tumonat odam orasida hali u yoqqa, hali bu yoqqa yugurib qidirdi. So'ngra birdaniga qo'lini peshonasiga qo'yib, "Xudo ko'rsatmasin" deya ingrab yubordi. Bir daqiqagina ko'ringan va tushuniksiz g'alati ishlarni qilib g'oyib bo'lgan u ikki begona kishi yana kelgan bo'lsa-chi? Agar shunday bo'lsa, Halimaning qo'lidan hech nima kelmasdi. Qayerdan kelgani, qayerga ketgani noma'lum. Bir daqiqagina ko'rinib, so'ngra g'oyib bo'lgan mavjudotlarga kimning ham kuchi yetardi? Yana bolani qoldirib ketgan joyiga qaytib keldi. Hech zot ko'rinmasdi. Bola jonimni ko'rmadingizmi? Qanaqa edi bolang? Dunyodagi eng go'zal bola edi. Yo'q, ko'rmadik. Yana u yoqdan bu yoqqa yugura boshladi. Halima uzoqlashib ketgach, haligi ayollardan biri ikkinchisiga, "O'g'il odatda ota-onaga tortadi. Bu onadan shu qadar chiroyli bola tug'ilishiga aqlim yetmaydi" dedi. Har bir ona uchun o'z farzandi dunyodagi eng shirin, eng go'zal bola bo'lib ko'rinadi. "Singiljon" dedi unga ikkinchisi. Abdul Muttalib Ka'baning soyasida asr tushib kun salqinlasha boshlaguncha dam olgandan so'ng og'ir-og'ir qadamlar tashlab
uy tomon yo'l oldi. Shundaygina darvozasi oldiga yetganida jon holatda yugurib kelayotgan bir xotinni ko'rib qoldi. Biron tashvish uni shu ahvolga solgani ayon edi. Makkaning oqsoqoli o'laroq har bir odamning dardini tinglash uning vazifasi edi. Ayol ham o'z navbatida uni uzoqdan ko'riboq tanigan edi. "To'xtab turing, ey Abdulmuttalib!" deb baqirdi. Qattiq sarosimada edi bu ayol. Abdulmuttalibning ko'ziga tanish ko'rindi yoniga yetib kelgach. "Men Halimaman," dedi. "Tanidim, nevaram qayerda?" deb so'radi Abdulmuttalib. "Uni qidirib yuribman." Abdulmuttalib esangsirab qoldi. Bir qo'li bilan devorga suyanar ekan, "Nimalar deyapsan o'zi?" dedi. Halima bir necha og'iz gap bilan ahvolni tushuntirdi. Abdulmuttalib larzaga tushgan edi, darhol o'zini tutib oldi. "Zinhor Omina eshitmasin," dedi. Saldan keyin yaqin kishilari xizmatkorlariga xabar berdi. Hamma Abdulmuttalibning nevarasini qidirishga tushdi. Qurayshning Hoshimiylar sulolasidan chiqqan va Sayyidul Mursalin bo'lish yo'lida davom etayotgan kichkina Muhammad Halima qoldirib ketgan joyini nega tark etgan edi? Qayerga ketdi? Nega yana o'sha joyga qaytib kelmadi? Yoki kelganida enagasini topa olmadi? Bu savollarga javob berishdan ojizmiz. Bozor tarqalib, hech kim qolmagan, qosh qoraya boshlagan edi. Bo'lib o'tgan voqeadan Omina hamon bexabar edi. Makkaning yuqori qismida qo'llarida mash'alalar ko'tarib Muhammadni qidirishga chiqqanlar birdan "Shu yerdaman. Men Abdulmuttalibning nevarasiman," deya baqirgan bir bolaning ovozini eshitib qoldilar. Ko'p o'tmay sevikli nevara bobosining quchog'iga edi. "Jigar go'sham, men Abdulmuttalibman, bobong senga qurbon bo'lsin, aylanay," der edi u. Hayajoni tarqab o'ziga kelgan go'dak Ominaga topshirildi. O'sha kecha Halima Ominaning mehmoni bo'ldi. Uyiga baraka keltirgan bolajonining uyida tunadi. Halima ertasi kuni uyiga qaytib ketdi. Omina eng yaqin kishisi suyukli farzandini bag'riga bosdi. Muniz va mehribon onaning o'z jigar go'shasiga qovushishi yuragiga cheksiz huzur bag'ishladi. Har jihatdan barkamol va yetuk bo'lajak insonning onasi ekanligi beqiyos bir baxtiyorlik tuyg'usini bag'ishlagan edi. Sevimli Muhammad Bani Sa'd qabilasidan ko'pgina shirin taassurotlar bilan qaytdi. Enagasi, otasi, ukalari, o'rtoqlari va qo'shnilar, shuningdek insonlarning ba'zi bir burchakda turgan jonsiz, foydasiz bir toshga sig'inishlari bilan bog'liq xotiralar ham shu taassurotlar ichida edi. Abdulmuttalibning ko'ngli tinchlangan edi. Nevarasining kun sayin ulg'ayib, kamol topib borayotganini uni behad quvontirardi. Uni bir kun ko'rmasa turolmasdi. Kabaning soyasida to'shab olgan ko'rpachasidan yonboshlab o'tirarkan yuragida bir bo'shliq his etar. Faqat Muhammad chopib kelganidan keyingina yengil nafas olar. Yuragini siqayotgan holat darhol uni tark etar edi. Abdulmuttalib o'ta bosiq, purviqor, og'ir vazmin bir odam edi. Shu darajada salobatli ediki, na o'g'illari, na Makkaning asl zodalari u o'tirgan ko'rpachaga o'tirishga botina olardilar. Uning qarshisida odob saqlab turardilar. Ba'zan suyukli nabirasi kelib, bobosining tizzasiga o'tirmoqchi bo'lsa, amakilari uni turg'izib yuborishar.
Ammo Abdulmuttalib, nevaramni o'z holiga qo'yinglar deya va uni chopib kelib yana bobosining tizzasiga o'tirib olar edi. Fil yili deb ataluvchi ma'shum sanadan buyon 2,5 yil o'tgan edi. Tamim qabilasining boshliqlaridan Abu Kuhofa ga o'g'illik bo'lgani haqida xushxabar keldi. Bolaga Abdulloh deb ism berildi. Arablarning odatiga ko'ra keyinroq Abu Bakr laqabi berilajak buyuk zot mana shu go'dak edi. Onasini Ummul Xayr, ya'ni yaxshilik va ezgulikning onasi deb atar edilar. Asli